Assalomu alaykum aziz qadrdonlar. Demak azizlar, sakrab tursangiz juda ham yaxshi bo'ladi. Nimaga desangiz, chunki bu yerga kelguncha qancha to'yxonalarda sakrab kelishingiz kerak. So'nlishlikdan o'tganingizda Zangiota tumanida joylashgan Kimyo restorani 35 millionlik aksiyamizda ishtirok etib, bugun farzandlarini chiroyli to'ylarini nishonlab turgan qadrdonlarimiz keladi. Azizlar, nahotki siz kela olmaysiz, arzonga, juda ham arzonga biz hamma bonuslari bilan sizga chiroyli to'yni o'tkazib beramiz. Biz buni kafolatlaymiz. Ketdik ichkariga. Eshiklarimizni rapatan qilib ochib yuboramiz va Kimyo restoraniga qadam ranjida qilamiz. Ketdik. Dasturxonlarni ko'rsataman. Dasturxonda 22 xil masalliq bo'ladi. 22 xil masalliq o'zingiz sanab olasiz. Kerak bo'lsa oxirida yig'ishtirishga biz konteynerlar beramiz, o'zingiz olib ketasiz. San'atkorlar stoli bonusga kirib ketadi. San'atkorlarimiz mana shu yerda joylashgan bo'lishadi. 5-6 talar o'tiradi. Karning surnaychilar ham kelib ovqatlanib olishlari mumkin, chunki ora-orada qo'shiq aytgan paytda foydalanib olishadi. Kelin kuyov stoli bonus. Umuman pul to'lamaysiz, lekin bu yerda ham masalliqlar xuddi shunday bo'ladi. Mana bu yerda kelin kuyovlarimiz savlat to'kib o'tiradi, hammaga qarab o'tirishadi. Bizning to'yimiz zo'r bo'lyapti. Xotin desa, bunisi ham "Voy ha" deydi. Bunisi aytadi, "Voy, zo'r o'ynashyapti. Voy, san'atkorlarni qaranglar." Yo'q, san'atkorlar ham tekin. Hali ko'rsataman.